Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti, dunyodagi eng qudratli lavozim. Xo'sh, 2020-yilgi saylovda kim g'olib chiqishini qaysi saylovchilar belgilaydi? AQSh aholisi 330 million odam, ammo faqat 245 million amerikalik 18 yoshdan oshgan va ovoz berishga haqli. Bu 74% degani. O'tmish tajribasiga asoslansak, ularning yarmidan ko'prog'igina noyabr saylovlarida ovoz beradilar. Demak, 140 million, ya'ni aholining 42%. Lekin mamlakat bo'ylab eng ko'p ovoz olgan nomzod AQSh prezidenti bo'lmaydi. Aslida buni 50 ta shtatning har biridagi mutlaq g'alaba uchun poygalar hal qiladi. Aksar shtatlar doim demokratga yo respublikachiga ovoz beradi. Ayrim shtatlar esa yo unisi yo bunisi tomon og'ib turishadi. 2020-yilda saylov natijasi hal etiladigan jang sathi 7 ta shtatda bo'ladi. Donald Trump, Joe Biden. Saylovoldi kampaniyalar aynan shu yerdagi ovoz beruvchilarga asosiy e'tiborini va pulini yo'naltiradi. Bu 7 shtatda ro'yxatdan o'tgan saylovchilar soni 36.7 million. Bu AQSh aholisining 11% degani. Ekspertlarga ko'ra, ularning ham aksari boshqa tarafga o'tmaydi. Ko'pi bilan 15%ini balki og'dirsa bo'lar. Bu 5.5 million saylovchi degani. Yoki AQSh aholisining 2%. 2016-yilgi saylov bu kabi shtatlardagi har bir ovoz naqadar muhim ekanini isbotladi. Tramp Pensilvaniya, Michigan va Wisconsin'dagi ovozlarni qo'shganda 107 ming ovoz, ya'ni aholining atigi 0.3% ovozini oldi. Michiganda masalan, uning g'alabasi uchun har saylov uchastkasidan atigi 2 ovoz yetarli bo'ldi. 2020-yilga nisbatan teng poygada g'alaba qaysi nomzod beqaror yo befarq saylovchilarni o'ziga ishontira olishiga bog'liq bo'ladi. Dunyo yaqindan kuzatyapti.